Assalomu alaykum aziz do'stlar. Sizlar bilan Uzubi dasturchi. Bugungi kursimizda xuddi shu narsani birgalikda HTML orqali yaratib ko'ramiz. Unchalik qiyin emas. Misol H1, image, xolos yangi o'rgangan kodlarimiz ham bor. Birga ko'rib chiqamiz. Ungacha meni YouTube'dagi Uzubi dasturchi YouTube kanalimga obuna bo'lib, shu meni qo'yilgan videolarimni kuzatib borib, like, kommentlar bosib qo'yasizlar degan umiddaman. Sizlar bilan birlik kanalda bugungi darsimizni boshlaymiz. Xo'p, birinchi o'rinda yangi HTML fayl ochib olamiz. Men tayyor qilib qo'yganman. Sizlar bilan ochishinglar mumkin. Xo'p, aytaylik, shu yerdan boshlaymiz. Aytaylik, H1. H1 da bor ekan, hozir bizning kurslarimiz shuni bunday qilib Ctrl+C da bossak nusxalari va shu yerga Ctrl+V qilamiz. Tashlanadi. Endi shuni Open with Line Server qilsak, mana bizning kurslarimiz birga-bir kopiya chiqdi mana. Xo'p, endi image kodimiz bor. Bu bizda albatta yangi kod. Image. Bu asosan surat joylash uchun. Misol surat yo'q bo'lsa, nuqta virgul bo'lsa, surat yo'q bo'lsa, aytayotgan buni oldingi darsdan o'tib bergandim. O'sha o'tgandim. Undali adashmasdan video kodini o'rgatgandim. Bu image kodimizda xuddi shunaqa rasmlar uchun aytaylik, shu yerdan mana Google dan qidirgan HTML image degan shu rasmni ishonchani o'ng tugmasini bosib, save copy link adresni olamiz. Olingandan so'ng shu source ichiga tashlab qo'yamiz. Mana o'tib tekshiramiz. Hozir bizda biroz internet ishlamayapti. Refresh beramiz. Keling, shuni hozir bir minut Ctrl qilib, mana bu kodimizdan shunda shu linkni Ctrl qilib olamiz. Ctrl tashlab qo'yamiz. O'z tekshiramiz, bizda tayyor shu surat chiqdi. Nimaga bu kichkina-yu bu katta bo'lib ketdi desanglar, bunga biz endi e'tibor beramiz. Shuni tagidan bitta enter tashlab qo'yib, shu yerga width deb yozamiz. Aytaylik 100 piksel. Bu width degani eniga kichraytiradi yoki ko'paytiradi. 100 shu pikselda beramiz. Ya'ni 100 piksel qilib qo'y deyapti, enini uzunligini. Endi height, ya'ni bo'yiga 100 piksel qilsam uni ham. Mana width, ya'ni eniga ham 100 piksel qil, height degani 100 piksel qil deyapti. Ya'ni katta kichiklik asosan mana. Ko'rasan, birga-bir o'xshadi. Xo'p, endi bizda nima bor ekan? P tagi bor ekan. Quyidagi jadvalda kursor haqida. Keling shuni inspect qilamiz. Qilsak, mana endi shuni bunday qilib, shuni ustiga bossak, mana bizda aytaylik P tagini ichida shu ma'lumot bor ekan, shu matn. Xo'p, biz mayga o'tamiz. Image tagidan tag ochib, shunday shu matnni nusxalab, shu yerga Ctrl+V qilib tashlab qo'yamiz. O'tib tekshiramiz. Mana ma'lumot birga-bir kopiya chiqdi. Ajoyib. Xo'p, endi do'stlar, xuddi shunaqa jadvalga o'xshash narsalarni saytimizda yaratishimiz uchun buni qoidasi bor. Qoidasiz ham qilsanglar, misol oddiylik endi dasturchi kuchliroq dasturchi bo'lganlarda div, html shunaqa divlar bilan ishlarni qilib qo'ysa bo'ladi bu narsa. Lekin asosiy buni nima desam, dasturchiman degan odam aytaylik table degan kod bor. Table. Bilaman, bu table aslida stol degani. Stolni menimcha tartiblab qurish ma'nosida deb keltirilgan bo'lsa kerak. Xo'p, endi shu yerda Terra kodi bor va shu yerda dizi. Shu yerda aytaylik, hozir nima bor ekan bu yerda? Birinchi o'rinda kurs nomi ekan.
Ko'rishnoma. Ikkinchi davomiyligi. Davomiyligi. Bizda border degi var. Telefon to'g'ri qilib qo'ysam, mana ko'ryapsizlarmi? Border degani shu misol, mana kattalashtirib ko'rsataman, shu orqasiga rang berish. Mana shu to'g'ri degani o'zi shuni semizligi. Misol aytaylik shuni 1 qilib qo'ysak, mana 1 darajada semizlik beradi. No, lekin bunda o'zi tekshirsak bu 4 ga teng. Shuning uchun 4 lab qo'yamiz. Xo'p, ko'rishnoma davomiyligi endi Aka ma'lumman o'zi buzilib qolgan chiqarsa ekan. Hop, короче, endi shuni kelinglar shunday olamiz. Solib bu yerga tashlaymiz. Ctrl V qilamiz. Endi refresh etsak bu mana bunday yonma-yon ketadi. Buni oldini olish uchun bunday kopiya qilmaymiz-dan, nu solib Ctrl V qilamiz. Mana ko'rib turibmiz, pastga tushadi. Keyin shuni hozir tz aytdim xato qildim ekan deb. Aslida bu td emas, tz bo'lishi. Chunki hali jadval yaratganimizda asosan bo'lsaydi, hali adashdim. th da masalan bunday bo'lishi, hali o'sha turdik, просто hali nima kodda xato olib ketib qoldik. Shuning uchun ishimiz hali chalarroq olib ketib qoladi. Aha, mana bunday qo'ysak, menimcha chama. Ha. O, ana. Endi hop. E'tibor beramiz. Ha, qo'yani td. Ha. T x degani, t x degani bu bunaqalik. Mana shiftlarni nima desam bo'ladi, qoraytirib olib beradi. Endi bularni td deb qo'ysak bo'ladi. Hozir sizlar shu videoda ko'rdinglar-da, keyin men asl mohiyatini tushuntirib aytib beraman. Td nima td plus t nima ishlagani hozir birgalikda ko'rib chiqamiz. Mana addushi yaxshi o'xshadi. Ha, buni e'tibor beramiz. Borderi 5 ekan. 5 berib qo'yamiz. 5 HTML. Mana shu kodni mana shu Ctrl C qilib HTML ga tashlaymiz. CSS, right. Bepul. Ctrl C, Ctrl V. Hop, o'z peshanasi mana. Anchagina o'xshayapti. Xo'p, do'stlar, endi bilaman savol berishlar mumkin. Nima o'rgatmayapsiz? O'zga sayapsiz ishlar mumkin. Xo'p, birma-bir tushuntirib ketay. Buni bu yerga olamiz. Buni ham bu yerga olamiz. Bilaman, hozir loyihamiz oxirigacha bitadi. O'zi bir qator olamiz. Bir qator, ikki qator qilib ketdi. Hozir uni ham bitirib qo'yamiz birgalikda. Oldin sizlar buni tushunmaylar. Xo'p. Bu yerda aslida nima bo'lyapti? Table degani bu stol degani, shunaqa stollarni yaratish. Hop,
Border yani şu aytdim, shu qalinligi. Ya'ni 5 piksel berdik. Terra nima? Terra bu bunaqa qatorlar qilish uchun foydalanadi. Ya'ni birinchi qator bu, ikkinchi qator. Unda tizda nima? Tizda o'sha qatorning ichidagi matn joylash uchun foydalanadigan tegimiz. Tizda shunaqali chiroyliroq beradi, qalinroq beradi. TD bo'lsa, manaqa matn holatida yoza olasiz bemalol. Xo'p, keyin yana shuni birga ayta qolamiz. Yana shu nusxalab, yana bitta qator ochamiz. Ctrl va qoplashamiz. Endi bu yerda JavaScript ekan, shuni nusxalab hamma JavaScript belgilaymiz. 2 oy ekan. 2 oy 15 ya 400 ming ekan. Hamma shuni nusxalab tashlab qo'yamiz. Full stack o'chirib olamiz. Buni sal keyinroq. Bepul. Nima bepul? 2 oy. Hop, mana endi o'tib tekshiramiz. Zo'r, chama. Endi full stack. Full stack bo'lish aslida mening orzuyim deydi. Aytgancha full stack degani bu oho deb daraja deganda misol. Uni 2 yil yo 3 yil o'rganib qo'ymaydi. Endi просто bolalar qiziqtirish uchun 2 yil yozib qo'ydi. Full stack degani to'liq dasturlashni biladiganda bu umuman bo'lmag'urga. Hech kim misol dasturlash to'liq bilmaydi. Endi biladigan joy geniylar bordir, yana bilmadim. Endi mening fikrim shuda. Mana. E'tibor berasizlar. Kurs nomi, bu yerda katta harf o'qib. Kurs nomi. Mana, o'tib tekshiramiz. Bu ashe loyiha, ya'ni o'zim yaratgan loyiha. Hozir sizda ko'rib turgan mana men yaratgan birgalikda qilingan loyihamiz. Mana shu kodlarni. Bularni yodlashga umuman erinmang. Bir hafta vaqtingiz ketadi, 1 soat vaqtingiz ketadi, 1 kun vaqtingiz ketadi. Shu yo'nalishda o'rganyapsiz, vaqtingiz shunga ketyaptimi? Shu sohani seving kerak bo'lsa. Kerak bo'lsa, joningizni javob beraverib bo'lsa ham shu videoda ko'rib bo'lsa ham yaxshilab o'rganing deydi-ku. Sizlar bilan Uzuba dasturchi, meni kanalimga obuna bo'lib qo'yishni unutmang. Sizlar bilan Uzuba dasturchi bo'ldi. Kattakon rahmat.